Assalomu alaykum, okalar, hammaniga tanjoningni sog'. Ozgina qisqa tanaffusdan so'ng balonlarimiz yangiliklari keldi. Balonlarimiz yangilik kelishidan oldin sizga tayyorlab nima qilib qo'ying, adresimizni bu tomondan tushaverishimiz ot chopar, Avsaltalat pasti, bu tomonimiz MB bank, Namangan gazdan ro'parasi, bu tomonimiz aeroport. Barcha turdagi balon, akkumulyatorlarni olib kelib qo'yganmiz. Murojaat uchun telefonlarimiz 91 340 33 44, 93 498 4 0. Akkumulyator desin, balon desin, barcha turdagilari bor. Qolgan ichkari olamiz. Assalomu alaykum, okalar. Balonlarimizga kelsak, balonlarimiz barcha turdagi yumshoq, sifatli, yaxshi, original, qishqirov qiynalmaydigan sifatli balonlarimiz. Jiguliga, Damazga 1375, o'sha mashina oyog'ida to'rt burchak turadigan, to'rt kanalli, uch kanalli, sifatli xizmat qiladiganlari. Nexia, Jigulilarga qo'yadigan 85 70 13 va bu tomondagi Gentralarga, Nexia 1, Nexia 2, Nexia 3larga qo'yadigan archa tishli balonlarimiz, sifatli, yumshoq, M+S, qorga, yomg'irga sirg'anmaydigan sifatli balonlarimiz kelgan. Gentraga qo'yadigan 195 ga 65 15 balonlarimiz barcha turdagilari bor. Damazga keladigan bo'lsa, Damazchi okalarga ham, okalar kiraga chiqishsa ham, ro'zg'orga minishsa ham yaxshi, sifatli M+S, charm hosi, Star Max, Turkiya sifatli xizmat qiladigan balonlarni deb kelib qo'yganmiz. Hop, endi katta mashinaga keladigan bo'lsa, katta mashinalarimiz 10X ham, Tracker, BYD, Lisi, hammasiga balonlarimiz kelgan. Balonlarimiz o'zi yaxshi, shu elektromobillarga moslangan. Mashinalar o'zi aqlli bo'ladi. Mashinani oyog'idan turganda to'rt burchak turadigan M+S, защита himoyalari bor. Mashina oyog'idan chiroyli M+S. Buni qo'ygandagi oshna xotirjam tog'ga ham chiqib ketaverasiz, toshliq joyda ham yuraverasiz, yo'l tanlamaydigan sifatli narsalarimiz bo'ladi M+S. Hop, keyinchalik mana diskalarimiz. Diskalarimiz Kobel diska, Gentra diska, hamma turdagi diskalarimiz bor. Siz o'zingiz diskangiz o'zingizga yoqmay qoldi, diskangizni kelasiz, ustiga разница bersangiz, разница ngizga almashtirib beraveramiz. Yo'q, man bu diskada yurmayman, temir diskada yuraman deydigan okalarga temir diskalarni ham barcha turdagilarni, xohlasangiz yangisi bor, xohlasangiz рабочий si bor, siz istagan stildagisi bor. Akkumulyatorlarimiz keladigan bo'lsa, akkumulyatorlarni ham o'sha gulini olib kelib qo'yganmiz, zo'rini dedim. Kelasiz, qo'yib, установка larni qilib beramiz, kafolatlarni qilib beramiz. Bitta qish kunlarda mashinamiz 15 kun yurmay o'yda qolsa ham, shunday kelsangiz, jart yurg'izib ketaveradigan sifatli Jizzax akkumulyator bor, корейский akkumulyatorimiz bor. Manga endi ba'zi свет o'chish boshlaydi. Свет o'chish boshlaganda quyosh panellarga, UPSlarga akkumulyatorlarimiz bor, geliy akkumulyatorlarimiz. Geliy akkumulyatorlarni o'sha o'ta go'zal kelib qo'yganmiz, sifatli, garantiyali akkumulyatorlarimiz keladigan bo'lsa, kimdan olsangiz ham o'sha aldanmaydigan sifatli, haqiqiy o'sha QR kodlari bor. Jizzaxni originalini olasiz. Delkorlarga keladigan bo'lsa, delkorlarni yil eskisi ko'p, aldanib qolmani. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarasiz: 91 340 33 44, 93 498 4 0. Ish vaqtimiz ertalab 8dan kechqurungacha 6gacha. Aloqa chiqarasizlar. Mo'ljal mikrorayon, MB bank oldi. Na to'lovlarimizga keladigan bo'lsa, xohlagan to'lovlarimiz bor. Plastik deysin, naqd pul deysin, farqi yo'q. Istalgan to'lovlarda qilib aloqa chiqarasizlar, xudo xohlasa.